Akalar, birinchilardan ko'rsatib o'taman. Oldingi videom уже to'xtadi, video ham nimasi ko'p bo'lib ketdi minuti. Yangitadan boshladim man navbatdagi videomizni. 2014 Damas Labodan boshladim. Qator hali juda ham ko'p. Hali bu tomonga Damasga ham o'tamiz, Tikoga o'tamiz, vaqtimiz yetsa, Matizlar olamiz xudo xohlasa. Holati состояния si Yaxshi. zo'r, muammo yo'q a? Yo'q. Ko'rib olaveradi. Ana, kerak bo'lsa usta bilan kelib tekshirib olaverasizlar deyishyaptilar. Salon holati bitta ko'ringlar. Zo'r holatda. Сиденья lar, yumshoq сиденья lar. Mana. Audio sistema 105 ming. 105 ming. Ha, endi Bu boshqa tablo ekan. Ha, bo'ldi, tushunarli. No, holati yaxshi lekin. Seyflari gazlarigacha. Ustasiga ko'rsatib olaveradi motorisiga. Ana. Ten portlari qanaqa? Ruxsati bor a? O, mana akalar, ko'ringlarchi holatini. Hop, ana shu akamiz ham shu ovozini baland qilib qo'yib olishibdi-da. Qancha aytyapmiz bunga? 5,5 ming ozgina tushib beradi. 5,5 kelishamiz, aloqaga chiqsanglar bo'ldi akalar. Variant barteri? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Damazga biror oyga Damazga barter. Ha, Damazga barteri bor, kelishamiz unisiga. Bo'ldi, telefon raqam berib yuborasiz? 99lik. 99lik. 975 975 56 26. 56 26. Dokument tiniq bitadi aka. Bozoringizni bersin. Rahmat. Aloqaga chiqaverasizlar. 2014 Damas Laboyimiz tayyor holatda. Yili necha akalar? Mana Labo qatorda edik. Мощный Jigulimiz chiqib qoldi. 88. Holati yaxshi? Yurishda muammo yo'q a? Diskalarni, voy, diskalarni qadab qo'yishganini qaranglar. Gazlarigacha o'rniga shumkalari bo'lgan ekan aka. Полный shumka. 100%. Voy, gelik qilib yuboribsiz buni. Holatni ko'ringlarchi. Ana qidirgan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Vo. Tonirovkalarigacha mana orqa audio sistemamiz ishlab turuvdi, pasaytirib qo'ydim. Pasaytirib qo'ydim. Chexol barlarigacha o'rnatib qo'yishibdi. Torpedo holatini ko'rsataman. Mana audio sistemamiz ishlab turibdi akalar. Ko'ringlarchi. Mayli, bu rullarni qo'yib qo'yishibdi. Voy, dod. Mana ko'ringlar. Gaz 1988-yilgi Birkamiz bilan. Yurishlarda muammo yo'q. Rasxodi yo'q. Rasxod yo'q, avtobus avtobusgacha rasxod yo'q. Ana. Holatda zo'r, ideal holatda. Endi bunga ta'rifga til ojiz. Состояние si ham zo'r turibdi lekin akalar. Aka, qancha deyamiz buni? 2008 dan Trino markasi Dino aka. Korobka ham 5 tali, Ana. Oynali ham pultda bekitgandan keyin oyna ko'tarib tushib chiqaradi. Hamma narsasi bor. 80 tel temir balon 32 gacha yili srugi ham. Qanchaga bermay turibmiz? 2300 ga bermadim aka. 2300 ga bermadik, ozmoz bilan bitadi. Xudo xohlasa, ozmoz bilan bitadi. Bo'ldi, telefon raqam berib yuborasiz. 97 lik 97 lik 572 572 02 24. 02 24. Dokumentini bitadi aka. Dokument o'zim nomimda. Kraskalari qanaqa? Kraska полный kraska, lekin o'sha butun. Mashina butun, suyaklari butun. Butun. Aloqaga chiqinglar akalar. Telefon raqamini eshitdinglar, narxni eshitdinglar. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishaverasizlar akalar. Xo'p, bu tomonga o'tamiz xudo xohlasa hozir. Ketdi akalar, mana shu tomonda mana birinchi Laboni olgandik, Jigulini ham oldik. Mana endi mana bu navbatdagi koreyskiyimiz bor ekanda. Kimdan ekan shu? Koreyskiy. Sizdanmi? Mashinani o'zini olaveramiz. Yili nechi buni? 2013. Koreyskiy. Yurgani qanaqa? 310 ming yurgan. 310 ming elektropaketlar. Koreyskiy so'ragan akalarimiz diqqatiga. Mana shu qatorda koreyskiylar juda ko'p ekan lekin. Salon holati, audio sistema, konditsionerlar ishlaydi. Ha, ishlar. Hamma yog'i joyida deyishyaptilar. Bu yerda holatini ko'rsak, akamizdan ma'lumotni olamiz. Ballonlarimiz yangi. Gazmi nima, benzinmi yo? Yo propanmi? Propan. Zapaskagacha bor ekan. Buni qancha deyapmiz? Bu 7000 yozgani, kelishadigan joyi bu. 7 kelishamiz. Variant barteri? Yo'q, variant faqat naqd buni. Faqat naqdiga. Mana son variantga 4000 bo'lsa kelishaveradi. Yurishda muammo yo'q-a? Yo'q, umuman zatimiz ko'rib, motorlari zo'r. Bo'ldi. Akamizdan Bolalar ham yangi bolalar. Navbatdagi. Пятно, краска ashatdi bu. Ha, mana пятно lari. Ashatida xolos. Bo'ldi, boshqa joyi yo'q. Родной. Ana, родной. Mana shu narsa esimdan chiqib qoldi. Ko'ryapsizlarmi? Navbatdagi корейский. Корейский bu ham. Корейский ekan. Bu ham 13 yili. 13 yurgani qanaqa buni? 285 ming. 285 ming. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Videoni boshida. Konditsioner ishlaydi. Xo'p, videoni boshida faqat корейский lardan ko'rsataman. Bar, чехол, mana eshitdinglar qancha yurganini, ishlaydigan joyi, hamma yog'i ishlaydi. Xo'p, запаска bor, gazlargacha o'rnagan. Mana sizlarga orqa ko'rinishlari. Мост, коробка, motor Zo'r. tiniq, a? Sut yo'q, ha. Dokumenti ham zo'r bo'lsa kerak, a? Zo'r dokumentga. Buni qancha deyapmiz? Bu 7,5 ming kelishtirib beramiz. 4000 puli borga Variant qilinadi. Variant qilaveramiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqam bitta qaytarib yuborasiz. 97lik 97lik 257 70 78. 257 70 78 ga aloqaga chiqinglar. Akamizdan bitta emas, ikkita корейский Labularimiz turibdi. Краска si qanaqa bunisini? Краска si пятно si bor. Bo'sh. Suyaklari butun, hamma yo'q joy joyida. Bozoringizni bersin. Bunisi kimdan ekan? Yo'q, buni bilmadim. Xo'p, egalari yo'q ekan. Sizdami, aka, bunisi? Mayli. Mana shu yerda. Xo'p. Kimdan ekan bu? Mana navbatdagi Damas Labo'miz bor ekan, adashmasam Vandan tayyorlangan bo'lsa kerak. Hali navbatdagisiga ketdik hujumga. Aka, assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladimi? Ma'lumoti bormi shu daftarda? Bor, bor, bor aka. Ketdi mana. Damas Labo 2007, gaz, benzin yurgani. Endi Damas Labo bo'lgandan keyin, xo'p, 90 nechilik? Uchlik. 93lik 263 55 52 aloqaga chiqasizlar. Hozir sizlarga batafsil ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda nima? 4350. 350. Kelishamiz, a? Ha, kelishamiz. 4350 kelishamiz. Akalar, mana sizlarga o'sha Damas Labo'miz holatini bitta ko'rsatib o'taman. Xo'p. Bu мост, коробка, motor tiniq, a? Ya, ochmadim mana, o'z derazasi ochiq ekan. Xo'p. Audio sistema holati zo'r holatda. Tent bortlari? Bort bor, tent yo'q, tent qo'yib beramiz, aka. Yo'q, ruxsati bor, a? Ha, ruxsati bor. Gazlargacha o'rnagan, akalar. Gazlargacha. Ko'ringlarchi. Qancha aytdik bunga? 4350 dedik, a? Variant barteri bormi? Damazga barter bor, 2006-yildan tevasiga. Damazga barter bor. Variant ham qilamiz, aka. Puli Xo'p. bo'lsa ozgincha. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverar ekansizlar, akalar. Telefon raqam berib yuborasiz, bitta qaytarib yuboring. 93lik 93lik 263 263 55 50. 55 50 ga aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar, akalar. Bozoringizni bersin, aka. Rahmat. Kesilgan ha, mani ham, ha. Xo'p. Anu. Zam shaharmi aka? Akamizdan 23. Заводской. Qancha yurdi? Краска. 2023 33 ming yo'l yurganmiz. Краска toza. O'tgan safar ham akamiz gapirmasdan oldin hamma ma'lumotni olib oldik. Xo'p. Заводской lardan ko'rsatib o'taman sizlarga. Краска toza, akalar, qiziqqan bo'lsanglar. Yaxshi narsalar cho'ti nimagadir nima bo'lmayapti. Holati, состояние si zo'r holatda. Xudo xohlasa yaxshi odam kutib turganda bu ham. Qancha dedik buni? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qancha deyapmiz? 7800 dedik. 7800. Kelishtirib aytavering. Aloqaga chiqishadi, sotaveraylik shuni. 76. 76. Telefon raqam 94 132 132 62 62 32. Variant barteri bormi? Ye. A, 1-2 oyga yo'l qo'yib beraylik. Mayli. Ha, kelishamiz a? Kelisharkanmiz akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. 37 ming. Hozir salon holatini ham ko'rsatib o'taman akalar sizlarga. Gazlarigacha bor. Kraskasi toza dedik a buni. Kraskasi toza. Endi bitta salon holati bilan tanishtirib o'taman akalar sizlarni. Audio sistema joyida. Mana o'sha 37 ming ko'rsatkichimiz bilan turibdilar. Salon holati yaxshi holatda turibdi. Pastga pol holatlari zo'r, ko'riklari tashlab qo'yilgan. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Narx navosini kelishaverasizlar, yozmabsiz bunga. Telefon raqami bitta qaytarib yuboring endi. 94lik 94 lik 132 132 62 62 32 ga aloqaga chiqinglar. 2023. Mana bundoq ko'rsatay, bu tomon sal kengroq ekan. 2023, kraska toza. 37 ming yurganmiz xolos. Kraska toza akalar, состояния si zo'r holatda. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishaverasizlar. Bozoringizni bersin. Ketdi. Mana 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 shundan ketdik bo'lmasa. Xo'p, Damas Labo. Yili nechi buni? 2010. 2010. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana navbatdagilari. Tent bortlariga ruxsati bor a? Xo'p, yurishi yaxshi, muammo yo'q a? Sog'ligi sog'lom. Xo'p bo'ladi. Audio sistema, чехол. China motorlari yangi qilib qo'yilgan akalar. Xo'p, balon. Tent bortlargacha ruxsati bor deyishyaptilar. Qiziqaverasizlar akalar, mana gazlari o'rnagan. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, ilojini boricha arzonlarini, yaxshilarini, состояния si yaxshilarini olishga harakat qilyapmiz. Aka, nechi pul deyapmiz buni? 5,5. 5,5 kelishamiz. Kelishamiz. Xo'p bo'ladi. Variant barteri? Yo'q. Faqat naqdimi? Yo'q, variant Kelishaveramiz, a? Qanchaga bermay turibmiz? Ko'r olti, ko'r yetti. 4,6, 4,7 qilishdi. Ozmoz bilan bitadi, a? Dokumenti yaxshi. Dokument, ha. Dokumentlari yaxshi. Nimasi yo'q, muammosi yo'q. Dokumentga muammosi yo'q. Bo'ldi, telefon raqam? Aka, telefoningizni berib yuboring. 95 95lik 780 780 58 51. 58 51 ga aloqaga chiqinglar. Narx navosini kelishinglar akalar mana. Damas Labo qidirgan akalarimiz bo'lsa, mana navbatdagilarni ko'rsatib o'tyapmiz. Variantiga ham kelishaveramiz. Yurish turishda muammo yo'q, dokumenti tiniq bitadi deyishyaptilar. Hoji aka, ko'rib turibsiz siz ham. Telefon qilib yuboraverasiz сразу. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, Necha qimmat emasmi 5700 ga? Sen yo'lida qilib ayting buni. Tayyorlanishini ham 5700. Holati zo'r tayyorlangan. 2007. Boshqa joyda boshqa narx aytyapti. Yo'lida. Sotuvli egasi. Barteri bor ama. Barter Begoga. Ular nechi pul aka buni? 1,5 ga bitadimi? 1,5 bilan 5 orasidachi? Kelaversin. Kelishamiz. Aloqaga chiqaverar ekansizlar, akalar. 4,5 bilan 5 orasiga bitib qoladi xudo Generalni xohlasa. chiqadi o'rtoqlar, mana 2007 Damas Labo'miz. Ma'qul kelsa telefon raqamingiz nechi? 88lik. 88lik. 255 255 12 96 12 96. 96 raqamiga do'stlar mana xohlagan soat olib kelib tekshirib olaveradi aka. 2007 ni Damaziga O'tirib qo'ymaydimi? Laboga tayyorlangan varianti Damas Laboni ko'rsatib qo'ying. Variantini ko'taradimi? Bozor bo'lsin, xohlasa aloqaga chiqishadi. Aka, yaxshimisiz? Xo'p. Audio sistema joyida, ma'lumotni eshitdinglar akalar. Xo'p, aloqaga chiqaverasizlar. Чехол bar ichki salon holati ideal holatda turibdi akalar. 2007 ni мощный qilib tayyorlangan varianti. Men uzoqdan ko'rdim, buni корейский deb o'yladim. Xo'p, gazlarigacha o'rnagan. Zo'r holatda, orqa tomoni. Dokumenti tiniq. Tent, bort ruxsati bor. Bozoringizni bersin, aka. Xo'p, mana bitta blogerimiz kelib qoldi. O'sha bahona mana biz ham olib mana shu Labo'yimizni. Videoga olsak bo'ladimi? Yo'q deyishdilar shekilli, adashmasam jimlar. Ketdi, mana bu yoqda bor ekan. Assalomu alaykum. Yillari nechi? 23 ga 24. 23 ga 24. 25 Damas bo'lsa kelishamiz. 25 Damas bo'lsa kelishamiz, a? 24800 yurgan. Yurishlari tiniq, a? Muammo yo'q, a? 24 ming 800 yurgan. Yo'q, unaqa ko'p yurmamizmi? Ko'p yurmagan ekanmiz, a? Краска qanaqa? Iye, краска toza. Xo'p, 24 800 yurgan ekanmiz haqiqatan. Audio sistema joyida, краска toza. Hayronman, nimaga sotishyapti. Damas olmoqchilar shekilli. Ha, kira qilinmagan bu. Ishga borinadi, kelinadi. Gazlargacha o'rnatib qo'yilgan ekan, akalar. Yurishda muammo yo'q. Запаска lar hali tushmagan ekan даже. Xo'p, gaz. Заводской larni ko'rsatib o'tyapman, akalar, sizlarga. Краска toza ekan. Xo'p. Mana bu holati. Akamizga 2025 Damas kerak ekan. Damas endi bir. Xo'p, qancha deyamiz buni? Chaqaloq ekanda hali uncha ko'p yurmagan ekan. O'zim jemda ishlayman, zo'r ishga boraman, kelganman. Ye, o'zi jemda ishlaysizmi? E, Tushadi mashinasi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Qancha aytamiz bunga? Bungami? Kelishtirib ayting, aka, sotib yuboraylik shuni. Turmang issiqda. 7700 kelishtirib beramiz. 7700 kelishamizmi? Variant barteri bormi? 2025 Damasga barter qilamiz. 2005 ya 25 Damasga barter qilamiz, kelishamiz u yog'ini. Dokumentlari tiniq. Qana, o'zim bor. E, o'zi jemda ishlar ekansiz, dokumentdan muammo yo'q. Xo'p, telefon raqamini aytib yuborasiz unda. 33lik. 33lik. 064 064 01 01. 01 01 ga aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar, akalar. Mana краска si toza, заводской lardan ko'rsatib. Заводской, краска toza. Unaqangi ko'p yurmagan chaqaloqlardan, даже запаска si ham tushmagan ekan. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Ko'ringlarchi. Mashina yurib turibdi. Adash, yo'q, narigisi ekan. Bozoringizni bersin. Hormang, aka. Bu mana navbatdagi заводской lari. Sizdanmi bu? Videoga olsak bo'ladimi? Videoga olsak bo'ladimi? Yillari necha ekan? 96 корейский. Hop. Ko'ringlarchi. Qancha deyamiz bunga? 3800 kelishamiz. 3800 kelishamiz. Xo'p. Lab o'qidirgan akalarimiz bo'lsa, tez aloqaga chiqaverasizlar. 3800 kami bor deyilyapti. Xo'p, ko'riklarimiz joy-joyida, pol holat yaxshi, audio sistema zo'r. Чехол bar, salon holati yaxshi turibdi. Xo'p, yumshoq balonli. Propan. Telefon raqam berib yuboring, aka. 95lik. 95lik. 050 80 02. 050 80 02. Variant barter. Barter variant bor. Dokument tinig'a. Dokument toza. Bozoringizni bersin, aka. Aloqaga chiqinglar, akalar. Telefon raqamini eshitdinglar. Endi shu narxni ko'rib turib telefon qilmasanglar ham bo'lmaydi. Lekin 96, 1996 корейский deyishdilar. Xo'p. Navbatdagilari kim bor ekan mana shu yerda? Mana shu joyda bitta корейский mikin bu? Assalomu alaykum. Sizlardanmi? Videoga olsak bo'ladimi? Корейский. Yillari 2012. Qidirgan akalarimiz borda. Hoji aka, siz ham qidiruvdingiz. Videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta layk bosib qo'yasiz. Ketdi, краска qanaqa? Toza. Yurganimiz 198, gazlarigacha o'rnagan, audio sistema ishlab turibdi. Xo'p. Paketni ko'ringlar. Konditsioner ishlaydi. Muammo yo'q. Xo'p, sog'ligi sog'lom, yurish turishida muammo yo'q. Ideal holatda. Gazni ham o'rnatib. Propan ham bormi? Havoga ham qilib qo'ymabsizlar-da buni. Gap yo'q lekin. Qancha deyapmiz buni? Gaz ham ishladi. Qap turib turibdi. 60 talik kichkina bo'ladi. Aytaverasizmi ma'lumotini? 7200 deyishgan ekan. 7200. Kelishamiz. Bo'ldi, 7200. Aka, 7200 aytgan ekansiz. Kelishamiz, a? Variant barteri? Beramiz aka. Kelishaveramiz. Telefon qilishsa bo'ldi, ha, xullas. Qidiruvdinglar akalar. Tez aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqam 91 91lik 366 366 67 22 67 22. 22. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar, yurish turishda muammo yo'q, hamma yog'i full holatda ishlaydi. Konditsioner, короче, minishadi, soqqani qilishadi deyishyaptilar. To'rtala balon yangi. Propan, metan, hamma yog'iga ishlar ekan xullas, bormi? Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bozoringizni bersin. Damas bu mashinadan boshlab yuboraymi degandimda, aka, videoga olsam bo'ladimi? Voy, egasi yo'qmi? Lekin состояние мощный holatda ekan. Sizdami bu? Ye, nima yo'q deyapsiz? Indamay turibsiz. Xo'p, yili nechi buni? 2009. Damas bu. Maslava. Birga bir qilib qo'yilgan заводской lar bilan. Bor-ku, ko'ringlar. Ideal holatda. Balon yangi. Tent bortlariga ruxsati bor. Bu u tomonda bitta toycha kishnayapti boru, ha, kishnashni qaranglar, voy, ha, dahshat. Vam ko'ringlar. Tent bortlarigacha ruxsati bor. Xo'p, audio sistema joy-joyida, чехол, ichki tomon salon holati zo'r. Buni qancha deyapmiz, aka? Buni 5 5 debdi. 5 5. Kelishamiz. 5,5 kam bor. Hop, variant barteri? Endi kelishamiz, yarmidan ko'proq puli bo'lsa, Xo'p bo'ladi. Faqat o'zimizni vodiyga, Namangan variant. Boshqa Anaqami qanchaga bermay turibmiz? Endi hamma har xil qilib turibdi. Yuqori naqdiga. 5 qilish. 5. Bu zo'r bo'pti aka lekin. Ya'ni ozgina kam bo'ladi, ozgina chicha. Ozgina. Ha, ozgina. Chek ko'p emas, a? Yo'q, yo'q, ozgina. Bo'ldi, dokument tinadi. Ha, чист hamma narsa bo'ladi. Telefon raqam berib yuborasiz unda. Berib yubor. 93lik. 93lik. 403 403 0025. 00 25 ga tez aloqaga chiqinglar. Mana sizning Ozgina bilan bitadi deyishyaptilar. Muammo yo'q, yurish turishda muammo yo'q. O'zim ham ko'rib turibman, holati, состояние si ideal holatda. Shundoq zanjirga yechib ketdi, bo'shalib ketadi. Заводской lari Корейский 2012. 2012. Корейский. Yurgani qanaqa? Yurgan 167 ming. 167 ming. Чехол larni qadab, ha, moshina qilib qo'yilgan. Мост, коробка, motor qanaqa? Yaxshi. Muammo yo'q, a? Ketdi. Akalar. Gazlargacha o'rnagan ekan. Buni qancha deyapmiz? Buni 5800. 508, kelishamiz. O'sha bunga qanaqa bo'lsa, bunga ham shu. A? Bo'ldi. Telefon raqam 93lik 93lik 403 93 403 403 0025. 0025. Aloqaga chiqinglar akamizdan. Заводской корейский Labo, Damas Laboyimiz ham bor ekan bu yoqda. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar akalar. Qaysi biri yuraginglarga jiz etgan bo'lsa, bosib yuboraverasizlar. Bozoringizni bersin. Mayli.